Dadasi. Eri xiyonat qildi. Ha. Men qara, onasi. Ha? Agar mana shu serialdagi erkakka o'xshab sanga xiyonat qilsam, san ham kechirib, man bilan qolarmiding? Qolardim, dadasi. Rostdan. Ha? Axir biz bir-birimizga va'da berganmiz. Umrimizda oxirigacha birga yashaymiz deganmiz. Bir yostiqqa bosh qo'yganmiz. To'g'rimi? Ha. Bu gaping ham to'g'ri lekin. Shu qisqagina umringiz davomida birga bo'lardim. Axir tasodifan o'lib qolasiz-ku. Tomdan tushib ketibmi? Zaharlanibmi? Yoki tiriklayin ko'marman. Hali o'ylab ko'raman. Xullas, boshingizga it kunini solaman. Yo'q, men senga xiyonat qilmayman, onasi. Xiyonat qilmayman. Pultni bering.